Esselamu aleyküm aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida Raysentr bozoridan o'tgan yerda poskaning yanında 5 qavatli toza qurilgan domimizni ikkinchi qavatida bir xona, 61 kvadrat, bemalol ikki xona qilsa bo'ladi. Mashina uchun parkovkalarda muammo yo'q, детский площадка larimiz bor. Saychan bilan tanishib chiqaveramiz. Yurtdoshlar, ikkinchi qavatga yetib keldik. 3 xonadondan tushgan ekan. Liftimiz bor. Oyoq kiyimimiz mramordan. Bismillah deb video обзор imizni boshlaymiz. Bu yerimiz прихожая. Bu yon tarafimiz санузел, bu yon tarafimiz oshxona, bu yonimiz katta zal. Suv, gaz, свет lar kirib turibdi, yurtdoshlar. Oyoq kiyimiz stechkasi bitib turibdi, suvoqlarimiz bitib turibdi. To'g'ri шпаклёвка tortib, обой ni boshlab beraveradi. Bu yerni перегородка sini olib turib, bu yoqqa surilsa, bu yon tarafimiz кухня qilsangiz bo'ladi, keng. Bu yon taraf katta zal bo'lib qoladi. Bu yon tarafimizni yana oshxonani katta спальный qilsangiz bo'ladi. Bu yon tarafimizda ochiq balkon ham bor. Gaz счётчик larimiz, suv счётчик larimiz, свет larimiz tayyor turibdi. Bu yonimiz balkon ochiq. Bemalol ikki xona qilsa bo'ladi ekan. Buni 61 kvadrat dedik. Uzr so'rayman, dokumentni ko'rsak 62 dan ham ziyodroq ekan. Bu yonimiz санузел. Счётчик larimiz qo'yilgan, suvlar kirib turibdi. Bahosi 6 million so'mdan, kvadrati kelishib beriladi. Layk bosib do'stlarga berib qo'yinglar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.